Asar hammaga xayrli kech. Biz yonimizda Sanjay aka, mashhur qo'shchi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Sanjay aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? U mashinaga havas qilib, qanaqa mashina bu aka? BMW. Qanaqa model aka? Nima yozib qo'yibdi? Shu BMW. Xo'sh, modeli ham qiziq menga. Va qizdi qanaqa model? 2 ta rol aka. Qachon yasoqan? Jotar yaxshi ketyaptimi? Bo'ladi, o'zing qalaysan? Tinch, chirpiz bizga. Sen hali ham shu ishdami? Shunaqa qilmayaptimi? Yo'q aka. Xo'sh, bilan tabriklayman seni, seni kuzatuvchilaringni. Podpishchilaring ko'paysin, omadingni bersin, ukajon. Yaxshi kunlaringda to'y qilsang, uylansang, uylamagansan? Yo'q. Uylansang, chaqirsang, to'yingga borashib dedim. Qayerda yashaysan? Video ketyapti, lekin Jizzax. Qayerda yashaysan? Jizzaxda. Jizzaxda, bo'l, Jizzaxda yashasang bor-ku. Bitta mashina qilib berasan, zo'r mashina borib kelishimga, borib kelaman, gap yo'q. Bo'ldi aka, video ketyapti, lavs. Bo'ldi, gap yo'q. Do'stlar, Olloodan berib qo'yamiz, Sanjar aka. Katta rahmat. Agar 10 mingta layk yig'sang, boraman.